Mana. Ha, tashqarida bemalol ovqat pishirsa bo'ladigan кухня si. Bu холодильник. Холодильник i, Nima qiladi? Gaz plitasi, раковина, qoyil qoyil. Xullas, Cobaltmi, любой mashinaga прицеп ga ortib ketsa bo'ladi. Qoyil. Temur aka, qancha qilib berasiz buni narxini? Endi дом на колёса ga pul yetmasa, прицеп yasab qo'ygansiz. Buni nima karomatlari bor? Karomatimi? Bu yerda Bu yoqda автономка si bor. Shu pechkasi issiq havo nima qiladigan mana bu pnevmasi. Ha, bu ko'tarib tushiriladi. Ko'tarib tushiriladi. Invertorlar Har bittasi отдельно. Invertor, mana bu akkumulyator mana bu turibdi. Hamma narsasi bor. Bu yerdachi? Ochiladimi? Ochiladi. Va, mashalloh. Ha, televizor. Ha, qoyil, yotsa ham bo'ladi. Ha, bu yoqda. O'tirib kino ko'rsa ham bo'ladi. Lyuklari bor. Bu tomondan ham ochiladi. Tepada nima? Tepada quyosh Солнечный paneli. Panel. Tepada quyosh paneli. Bu yerdachi? Bu багажный отсек i. 4,5. O'zi yasagansiz, u sag' qo'shilmagan endi. Yo'q, hammasi o'zim yasagan. Shunaqa. Endi 4,5 ming dollarga beradi. Любой mashinaga ortib ketaverasiz. Sayohatga chiqayotganlarga zo'r narsa ekan.